Assalomu alaykum azizlar. Hamma sog'amanmi? Avvalambor hech kim kasal bo'lmasin, lekin grippa kasalligi bilan og'rigan yurtdoshlarimiz uchun qisqacha ma'lumot berib o'tsakmiz, aniqrog'i foydali ma'lumot. Grippa kasalligi bilan og'rigan yurtdoshimiz bor ekan, internet magazindan foydali giyoh sotib olib, iste'mol qilib, kasallikdan xoli bo'ldim dedilar. Hozir shuni sizlar bilan birgalikda yurib bir ikki og'iz gaplashib, ma'lumot olish harakat etib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gulxayo, siz bilan gaplashdikmi boya? Internet magazini haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz, kuzatuvchilarimizga. Bir savolim bor, grippa kasalligi bilan og'riganman dedingiz. Shu internet magazindan giyoh sotib olib, iste'mol qilgandan keyin sog'ligim ancha yaxshilashdi dedingiz, to'g'rimi? Ozgina qisqacha ma'lumot berib o'tinglar shu giyohlar haqida. Assalomu alaykum. Men aktivni qirali kalsiy. Aktivni kuzimishdim. Bu Yaponiya mahsuloti. Dengiz marjonlarini olamadi. 100% tabiiy mahsulot. Kalsiy kuzimani ichdim. Hozir bugunda dum yaxshiman. Sizlarga ham tavsiya etaman, ichib sog'lom bo'lib yurishlaringizni. Tavsiya etasiz, rahmat. Yana bir savolim bor. Grippa kasalligimdan boshqa yana qaysi kasalliklar uchun mahsulotlar bor? Faqat bu grippa kasalliklari uchun emas, bu har qanday kasallikni davolovchi mahsulot bular. Villaflarimiz bor, Rossiyaniki. Kalsiy kuyzimlarimiz ham hammasi, nechik kasal bo'lsam, rakmi, o'smami, infarktmi, insultmi, nechik kasal bo'lsam, любой kasal olib ichadigan bo'lsa, 100% yaxshilatadi bu mahsulotimiz, tabiiy mahsulot. Men bu mahsulotlarni ichdim, natijasini ko'rganim uchun sizlarga tavsiya etib turibman. Azizlar, o'zlaringiz quloqlaringiz bilan eshitdingizlar, 700 xil mahsulot bor ekan Greenway internet magazinida, hozir Gulxoya aytib o'tdi. Kim sog'ligida muammo sezib turgan bo'lsa, shu grippa kasalligi bilanmi, asab tizimimi, oshqozon ichak kasalliklarimi, qon bosimimi, telefon nomerlarini qoldiramiz, bemalol bog'lanib, maslahat olib iste'mol qilaverasizlar, buyurtma berib shu tovarlarni oldirib beradilar, yordam etadilar xudo xohlasa. To'g'rimi Gulxoya? Na deydi bu azizlar? Mazzami BYD Song Plus? Mana bu logotip bo'ladi, mana Greenway Global internet magazinida, mana Gulxayani ustozi yutib olgan BYD shu bo'ladi. Ko'rdingizlarmi, mana sog'ligini diklash bilan birgalikda ishga kirib, shunday imkoniyatlar ham bor edi, shunday yutuqlarni yutib olish imkonlari ham mavjud azizlar, harakat etsangizlar ham sog'liqlaringiz yaxshilanadi, ham ishga kirsangizlar shunday yutuqlarni yutib olasizlar. Hammaga tavsiya etamiz, urinib ko'rasizlar, omadlaringiz yaxshi.